sot molingni sot moshiningni sot romingni sot polingni sot kerak bo'lsa ko'chirib qarzingni ber qarz bilan o'lib qolma aziz birodar o'lib qolmaylik qarz bilan rasululloh alayhisalom sollu alayhi o'zlarining janozasini o'qinglar deb keti yuborganlar qarzi bo'lib turib imkoni bo'lib turib sharoiti bo'lib turib bermagan odamni janozasini o'qimasdan ketib yubordilar rasululloh daqa taqvodormidik aniq yo'q rasulullohdaqa mehribonmizmi aniq yo'q rasululloh rasululloha bilimdonmizmi yo'q aniq bilimdonm biz eng taqvoni en zo'rini eng mehribonlikni zo'rini eng kamtarlikni zo'rini qilgan zot g'azabda shunday turib ketib ketibyuborganlar bu ummat uchun dars bu sizga va menga dars bu birovni haqqidan qarzidan seskanmay qo'ygan ummat uchun shu dars bo'lsin deb rasululloh ushunday turib ketib ketiuborganlar bo'lmasa nima uch minutlik narsa o'qib qo'ysalar bo'lardiyu legin ummat ibrat olsin birovlarni qarzini olib bermaydigan ummatim ibrat olsin keyin mobodo qarz bilan o'lib qolgan o'sha şey merosidan otasini qarzini bersa bo'ladigan bo'lib turib otasini qarzini bermayotgan farzandlar ko'zini ochsin deb rasululloh alayhissalom shunday qilganlar rasulullohni har bir harakatlari qiyomat kunigacha dars ta'lim tarbiya islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh bugun nima bo'ldik bugun oxiri biz musulmonlar shu darajada halok bo'ldik shu darajada buzildikki oxiri oshxonaga borib jig'ildonimizga qornimizga qarzga ovqat yeydigan bo'lib qoldik azizlar bu agar tafakkuri joyida odam bo'lsa yig'la dod deydigan gap bo'lgan qarzni pichaq suyakka qadalganda olinadi bu degani b majoziy gap bor pichaq suyakka qadaldi bu degani nima degani iloji yo'q uysiz joysiz qoldim ovqatsiz qoldim ustuvozhsiz qoldim леченияsiz qoldim лечения olmasam ekanman desa shariat mayli bor qarz so'ra deydi shunda ham rasululloh alayhissalom buni odobini o'rgatib qo'ydilar qarzni ham uzish niyatda so'ragin agar uzish niyatda so'rasang olloh sani qarzingni uzib beradi dedilar san uzmaysan olloh uzib beradi dedilar agar bermaslik niyatda olsang sani yana qayta xudo muammoga tiqib yuboradi dedilar ana bugun nimaga biz tupikka kirib ketyapmiz birovga bir narsani olganim hatto rasululloh alayhi alm tt angishoni olsalar ham qaytarib berardilar omonat angishona nima uch yuz so'mlik narsa pulga olsa agar rasululloh shuni ham qaytarib berardilar rasululloh alayhisalom omonatdor edilar bizni payg'ambarimiz bugun biz, biz agar mana payg'ambarimiz xulqlari oysha onamizdan so'rashganda rasulullohni hayot tarzlari nima edi deyishganda qur'on deganlar dinda yuz foiz shakllangani rasulullohda shakllangan mana bu degani nima degani shuning uchun xudo ruxsat berdi qur'onda namunani payg'ambaringdan ol dedi qoraakadan domladan eshondan taqsirdan hoj dadadan emas undan olmagin ibratni san u payg'ambaringdan ol dedi nimaga chunki qolganlarda hammada kamchilik bor o'sha şey, hoji akada ham hojidadada ham domlada ham eshonda ham taqsirda ham imomda ham kamchilik bor shuning uchun hazrati aliga xudo ayttirib gapirayotgan odamni o'ziga qaramanglar hey, so'ziga qaranglar manga qaramang manga man ham sizni singari bitta gunoh botqog'iga botib yurgan odamman manga umuman qaramang bitta masjidga borsangiz uni ham imomiga qaramang so'ziga qarang sizni yomon yo'lga boshlamayaptimi mazhabsizlikka bidiat yo'liga chaqirmayapti bo'ldi gapini eshiting duo qiling keting shu o'ziga ham insof ber amal qilsin fosiq imom bo'lmasin deb duo qiling keting